Удобнее qilib moslab qo'yaverasiz, aka. Xolos, to'xtata oling. 128 ta ekan. Ikkinchisi ketdi. Bir ikkala narsa beramiz. Nima narsa, aka? Ikki beta, Excel. Hatto bor, Qiyin bo'lsa bering. Aka, o'ziga moslab, xolos, o'rtaga qo'yib oling, xolos, chekkaga. Mayli, aka, o'xshamadi. Ikkinchi o'yinimiz, aka. Aylantirib, xohlaganingizni bitta tortaverasiz, aka. Aylantiravering. Oching, aka. Olaverasiz bittasini xohlaganingizni tanlab. Ochingchi. To'g'ri. Mana, xursand mijozimizga сушилка chiqibdi. Aka, narxlari yaxshi ekanmi? Tavsiya qilasizmi? Yo'q. Ularga bonus qilib, bu просто сушилка bonus, keyin чехол стекло lar ham qo'shib beramiz.